qozog'istonda yanvar oyi boshida sodir bo'lgan ommaviy norozilik va tartibsizliklar paytida bedarak ketgan farg'onalik 43 uch yashar o'zbekiston muhojirining yaqinlari uning taqdiridan xavotir bildirmoqda 6 farzandning otasi bo'lgan ziyodbek qo'chqorov 5 yanvar kuni ishga chiqib ketgancha oilasi undan boshqa xabar olmagan ziyodbekning turmush o'rtog'i svetlana sarsenbayeva hamon erining kelishidan umidvor uni izlashga puli yo'qligini aytadi svetlana o'z hikoyasini men o'likxonaga bormadim deb boshladi men olmatada qancha tuman bo'lsa shuncha tumanning militsiya bo'limiga qo'ng'iroq qildim hech kim javob bermadi ulardan biri o'likxonaga qarashni taklif qildi lekin o'likxonaga borishga chidolmadim chunki men erimning tirikligiga ishonaman svetlana charchagan ko'rinadi u o'zini xotirjam tutishga harakat qilsada gaplashayotganda asabiylashadi sarosimaga tushadi farzandlarim otasini tushda ko'ribdi onajon otamning soqoli o'sib ko'zlari qizarib ketgan uyda gaplashib o'tirardi otam kelayotganini tushimda aniq ko'rdim deb o'g'lim xursand bo'lganiga nima deyishni ham bilmayman bola farishta xudo uni og'ziga solib qo'ydi bir kun kelib tirik qolar svetlana sarsenbayeva turmush o'rtog'i ziyodjon qo'shqorovni yigirma kundan ortiq vaqtdan beri qidirmoqda beshinchi yanvar kuni olmaotaga ishlash uchun ketgan ziyodjondan o'shandan beri xabar yo'q svetlananing so'zlariga ko'ra to'rtinchi yanvar kuni olmatada boshlangan tartibsizliklar haqida ziyodjon ham eshitgan ishga borma uyda yumush qilib tur desam quloq solmadi men kap katta odamman mening manzilim shaharning o'rtasida emas balki chekkada xavotir olma dedi de, ammo qalqaman mikrorayoniga yaqinlashganda qo'ng'iroq qilib bu yerda vahima bo'lib yotibdi dedida keyin gaplasha olmadik beshinchi yanvar kuni olmota chekkasidagi qalqaman mikrorayonida to'polon bo'ldi ziyodjon beshinchi yanvar kuni tushdan keyin bir marta qo'ng'iroq qilgan ammo svetlana ham uning bolalari ham dastakni olishga ulgurmagan qayta qo'ng'iroqlarga ziyodjon javob bermadi yigirma ikkinchi aprel kuni qirq to'rt yoshga to'ladigan ziyojon qo'chqorov o'zbekistonning farg'ona viloyati qo'qon shahri yaqinidagi yaypan qishlog'ida tug'ilib o'sgan ko'plab o'zbekistonlik mehnat muhojirlari singari ziyodjon ham qozog'istonga ikki qo'liga belkurak qidirib kelgan u o'zi kabi mehnat muhojirlari bilan qurilishda ishlagan keyin esa asta sekin uyning ichki qismini bezatib doimiy biznesga aylantirib hayotini yaxshilay boshlagan ikki ming oltinchi yili qizil o'rdalik svetlana bilan tanishib olmotada turmush qurgan qonuniy nikohimizdan keyin u yiliga bir marta qaytga olinardi ishlab yurganida u qattiq jarohat oldi va ishlay olmadi lekin o'zbekistondagi tanishlari va qarindoshlarini taklif qilib ularga ish taklif qildi sog'lig'ini yo'qotgach ziyodjonning daromadi pasaya bordi to'ng'ichi endi 15 beshga kirgan qolganlari 2009, 2010, 2012, 2015, 2020 o'n ikki ming o'n ikki ikki ming o'n besh ikki ming yigirmanchi yillarda tug'ilgan farzandlarini boqish oson bo'lmadi quruvchi bo'lsada har yili kvartira olish uy qurish bu oilaning orzusiga aylangan ko'p yillardan buyon ijarada turardik ko'p farzandli bo'lganimizdan bizga uyini berishni xohlaydiganlar kam tiq qetsa uyni bo'shatib qo'yishni talab qiladi bir kuni qozog'iston diniy boshqarmasi huzuridagi xayriya jamg'armasi kam ta'minlangan ko'p bolali oilalarni uy joy bilan ta'minlaydi deb eshitdik o'sha ro'yxatga tushganimizdan juda xursand bo'ldik xullas bu uyni xayriya jamg'armasi puliga sotib oldik darvozasi qiya o'ralgan uyning hovlisi keng kelajakda uy qurish uchun joy qoldirgani aniq ularning xayriya jamg'armasi puliga sotib olgan uyi uch xonali vaqtinchalik qurilmadan iborat dastlab bitta xona yotoqxona ikkinchisi esa yashash xonasi sifatida rejalashtirilgan ammo bolalar ko'paygandan keyin o'rtadagi oshxona yashash xonasiga qo'shildi devorlari mog'or bosgan xonaning oyoq osti zax borligi seziladi svetlananing emizikli bolasi bor u o'zi ishlamaydi uning ishga kirish uchun ixtisosligi yo'q hozirda olti nafar farzand uchun nafaqa yetmish olti ming tengani tashkil etadi ular oyiga yana o'ttiz uch ming tenga kredit to'laydi qozog'iston hukumati ko'p bolali onalarga nafaqa berishni faqat ayollarning ommaviy noroziligidan keyin ikki ming o'n to'qqizinchi yilda boshlagan svetlananing aytishicha ziyodjonning o'zbekistonda qarindoshlari bor o'zbek militsiyasi yaqinda farg'ona viloyatidagi qarindoshlarinikiga borib ziyodjon haqida savol javob qilibdi bizga qozog'istondan so'rov keldi shuning uchun keldik deb tushuntiribdi ichki ishlar xodimlari qozog'iston so'rov bergan bo'lsa ziyodjon omon eson degani ammo jinoyat qilmagan bo'lsa uni ozod qilish vaqti kelmadimi ziyodjon qo'chqorov ishi yuzasidan ozodlik olmata ichki ishlar departamenti va o'zbekistonning olmatadagi konsulligidan biror jo'yali javob ololmadi sultondagi o'zbekiston elchixonasining ozodlik bog'langan xodimi ziyodjon qo'chqorov masalasini o'rganishga va'da berdi qo'chqorov masalasida biz ma'lumotni tekshirib ko'ramiz ertaga yigirma beshinchi yanvar kuni xodimimiz sizga aloqaga chiqib natijalar bo'yicha xabar beradi qozog'iston rasmiylari ikkinchi yanvar kuni mamlakat g'arbida boshlangan va ommaviy norozilik namoyishlariga hamda tartibsizliklarga aylanib ketgan voqealarda tashqi kuchlarni ayblagan prezident to'qayev hodisalarda markaziy osiyo hamda yaqin sharqdan kelgan qurolli jangarilar qatnashganini davo qilgan ammo hozirga qadar bu davolarni tasdiqlovchi dalillar oshkor etilmagan qozog'istondagi terrorchilik halakatlarida ishtirok etish uchun yonlangani aytilgan shaxslardan biri qirg'izistonlik musiqachi vikram ro'zaxunov bo'lib chiqdi qirg'iziston tashqi ishlar vazirligining norozilik notasi ortidan ro'zaxunov olmatadagi hibsxonadan ozod qilinib vataniga yuborildi qirg'iz rasmiylariga ko'ra olmatadagi hodisalar vaqtida qo'lga olingan va politsiya bo'limida qattiq kaltaklangan yana bir qirg'iz fuqarosi cho'lponbek sidiqov hozirda kasalxonada qolmoqda avvalroq o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi qozog'istondagi voqealarga aloqadorlikda mamlakat fuqarolarining hibsga olingani haqida ma'lumot yo'qligini ma'lum qilgan edi o'n yettinchi yanvar kuni qozog'iston chegarachilari jangovar o'qdan jarohatlangan o'zbekiston vatandoshini qo'lga olgani haqida xabar tarqatdi o'zbekiston respublikasining olmaota shahridagi bosh konsulxonasi bu ma'lumotni rad etib qo'lga olingan shaxs o'zbekiston respublikasi fuqarosi emasligini bildirdi 24 yanvar kuni tashqi mehnat migratsiyasi agentligi qozog'iston poytaxtidagi vaqtincha saqlash hibsxonasida hujjatsiz ushlangan o'n yetti nafar o'zbekiston vatandoshlari saqlanayotgani to'g'risida xabar berdi qozog'iston o'zbekistonlik muhojirlar soni bo'yicha ikkinchi o'rinda turadi har yili yuz minglab o'zbekistonliklar pul topish ilinjida mavsumiy ishlash uchun qozog'istonga safar qiladi o'zbek <usbeek> tomoni 15 yanvardan boshlab ikki davlat fuqarolarining o'zbekiston respublikasining qozog'iston respublikasi bilan davlat chegarasini kesib o'tishi vaqtinchalik to'xtatilganini ma'lum qildi cheklov koronavirus yangi shtammi Omicron tarqalishining oldini olish maqsadida joriy qilingani aytilmoqda mamlakat <tops> g'arbida gaz narxlarining oshirilishidan boshlangan va prezident toqayev davlat to'ntarishiga urinish deb ta'riflagan voqealarda rasmiylarga ko'ra kamida ikki yuz yigirma besh kishi halok bo'lgan to'rt yarim mingdan ortiq odam jabrlangan o'n mingga yaqin odam voqealarga aloqadorlikda gumon qilinib hibsga olingan yuzlab jinoyat ishlari qo'zg'atilgan rasmiylarga ko'ra hozirda to'rt yuz ellikka yaqin odam hibsda qolmoqda qozog'iston hukumati yevropa parlamenti deputatlarining xalqaro tergov o'tkazish haqidagi chaqirig'ini rad etgan